Assalomu alaykum dostlar. Bugün sizler bilan. Assalomu alaykum dostlar. Yangi vlogga xush kelibsizlar. Bugün sizler bilan Dubai'da aylanamiz. Big Bus Tower degan narsa bor. Qarachi, avtobus bo'ladi, aylantirib yuradi. Bu ham Dubai'da mashhur joylarni. Bu ba'zi davlatlarda bor. Masalan, turistlar ko'p davlatlarda bu naqa avtobuslarga duch kelishingiz mumkin. Qani boshladik bo'lmasa. Birinchi Dubaiga keldim, tushib akvaparkga kelgandim. Mana o'sha kunga ham 6 oy bo'pti. Sekin aylanib yuribmiz Big Bus Tower'da. Va nihoyat Movie Maze'ga keldik. Qorin vobshe ochdi, ishonasizmi? Abed qilishim kerak. Srochno abed qilishim kerak. Va nihoyat Komendiya. Do'stimiz. Missed you. Oh my god. Assalomu alaykum do'stlar. Yana bir marta endi qorin to'ygandan keyin kayfiyatdan ochilar ekan odamni o'z-o'zidan. Ko'rayotganingizdek, hali ham og'ayni ovqatlanishda davom etyapti. Xullas, shunaqa gaplar. Xullas, biz hozir shunaqa qilib Malib Emirates'damiz. Yurib biz aylanib nima qilishni bilmasdan. Ikkinchi turga qarab ketyapmiz. Sightseeing. Nomi mana shunaqa ekan, qarachi. Davom etamiz, bo'lmasa sizlar ham ko'rishni davom etinglar. Bugun shu gapira olmayotganim sababi avtobus tepasida juda ham shamol bo'lgani uchun gapira olmayapman. Nima desam bo'ladi yana. Xudo xolasa yana Global Village ketyapman. Bu safar ikkinchi marta borishim. Bu safar ham kerakli joylar ko'rsatishga harakat qilaman. Okay, I'm really sorry. I will speak in English right now because my friend is not understanding for this. Yes, please. Okay. Your flag? Yeah, hello everyone. I'm the most beautiful person in the whole world. And with no, come on. Hi. Hi. We are here. We are from Premier League. Hello. Do'stlar, kamerani teskari qilib ko'rsatishga harakat qilaman, chunki hozir buni aqlib ko'rsatsam sizlar unchalik tushunmaysizlar. Oh my god. Could you dim me to them? Could you dim me to them? Yes. Please. You are one of the funniest guy. How can I work? Coming from all the way to India. We don't know this. Yeah. We can also need this blog. Bular men do'stlarim. Ana robillashdemiz bular bilan.
What is about the happening Yeah, it's kind of cool. My girl, which one? So, how many dialects? Culture, man, Arsala, Binola, Taj Mahal, Eiffel, Bashna. کور میگم بسیار لب ویدیوی مقایم هم بیم الله کورشی لام ممکن سلام یه نبرم هم تو ازدور سریم این کندوس کنی گپرام میگم چون چونکه افتاد بزد استوده جدی هم شاق کنید شمال و گن چون چالی گپرام مادم این دو من بیاد بیم الله گپ لشکر میگم از آدم لق خنچالی کپلی کنی گوشتم وقتی از سفر که اند جمعه کن مسیده یعنی دمالش کنی مسیده چون اینجا آدم لق کم میده لیکن بیگم وابسته آدم لق کرد که بسیار جدی هم کپ بیاد از خنکادر اکستریم شو ولاری کم منم چه ماشین الان تو دست داره ایران میروش داره بیام من لقای اونا هم کورسات که نالدم ویدیویم ده کور میگم مسیده یعنی سیله سلام هم کوریلا وابسته گلوبال ویدیویش تو بیگم جانلی نرسه بولی افت کن ای کورام مرکم دکورت کنی لاده راکوسلا و اینجا چی افت؟ شونه قلب دوستان بیکن که بگم از اون خواهیم گفت زمیس نمیشه بو اگلوبال بودش که خزک کن لب است نمی دیوسن زیر کن تایر خال درم هم بیم الله کورشی لام میکنم که اینگی ویدیو لاده کورش کن چه دو پالا من کورش کن چه دوستا سال بولیلا کانال گابونا بولش تو نت میاد ولی آقام مسلک یخ مگم مثلا دیسلایک خون را حسابی کسی نمیخواد پوشش نمیده. گوش کن چه دوست داری؟